Assalomu alaykum barchangizga. Avvalambor kanalimga xush kelibsiz. Bugun homiladorlik alomatlari va belgilari, salomatlikning o'zgarishlari haqida gaplashib o'tmoqchimiz. Hayz kelishining kechikishi homiladorlik boshlanganligi ehtimolini bildiruvchi birinchi belgi. Biroq ayol bundan ham oldin organizmida noodatiy hodisalar sodir bo'layotganini sezishi mumkin. Ishonchli belgilar esa 5-haftaga kelib namoyon bo'la boshlaydi. Ayol homiladorligini qancha barvaqt aniqlasa, maxsus tekshiruvdan o'tish uchun shuncha ko'proq vaqt bo'ladi. Albatta, homiladorlikning birinchi kunlarida hech qanday belgilar kuzatilmaydi. Urug'lanish vaqtidan boshlab bo'lajak ona organizmida bir qator gormonal va boshqa turdagi o'zgarishlar start oladi. Barcha organlar va tizimlar gormonal o'zgarishi ta'siriga uchraydi. Homiladorlikning birinchi alomati bu hayz kechikishi. Tuxum hujayrasi urug'lantirilganda menstruatsiyaning ushlanib qolishi kuzatiladi. Chunki oldin rad etilgan endometriy endi homilaning to'liq rivojlanishi uchun zarur bo'ladi. Biroq hayzning kechikishi ishonchli belgi sifatida qaralmasligi kerak. Chunki bu holat reproduktiv tizim kasalliklari, stress va patologik gormonal o'zgarishlar bilan bog'liq. Hayz kechikishi tuxum hujayrasi urug'lantirilganda menstruatsiyaning ushlanib qolishi kuzatiladi. Chunki oldin rad etilgan endometriy endi homilaning to'liq rivojlanishi uchun zarur bo'ladi. Biroq hayzning kechikishi ishonchli belgi sifatida qaralmasligi kerak. Chunki bu holat reproduktiv tizim kasalliklari, stress va patologik gormonal o'zgarishlar bilan bog'liq bo'lishi ham mumkin. Sut bezlarining kengayishi va og'rishi. Ayol ko'kragi organizmidagi gormonal o'zgarishlarga juda sezgir. Homiladorlik boshlanishida ko'krak hajmining biroz kattalashishi, siyna sezgilarining ortishi va og'rishi kuzatiladi. Ko'p hollarda areola ko'krakning pigmentik sohasi hududidagi ilgari yaqqol aniqlanmagan bo'rtmachalarning o'sishi kuzatiladi. Tez-tez peshob chiqarish. Peshob chiqarishga undash hatto qovuqning oz miqdorda bo'lganligida ham bezovta qilish mumkin. Ushbu belgi asosan kechasi kuzatiladi. Ta'm xohishidagi o'zgarish. Gormonlar darajasining o'zgarishi turli mahsulotlarga ko'ngil ketishiga olib keladi. Ayol bu davrda ilgari xush ko'rmagan oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilgisi kelishi va aksincha, oldin xush ko'rgan taomlaridan ko'nglini ko'tarishi qayd qilinadi. Bundan tashqari og'izda metall ta'mi sezilishi mumkin. Charchoq va uyquchanlik ko'pincha birinchi homiladorlikda yuzaga keladi. Organizmdagi modda almashinuvi jarayonlarining tezlashishi, charchoq hissi, uyquchanlik va dam olish istagi paydo bo'lishiga olib keladi. Ishlab chiqariladigan progesteron gormoni organizmga tinchlantiruvchi ta'sir ko'rsatadi. Charchoq hissi ayollarga kun bo'yi hamrohlik qiladi. Ko'ngil aynishi. Ushbu belgi dastlabki 6-hafta uchun xosdir. Ba'zan ushbu alomat homiladorlikning 20-kuni paydo bo'ladi. Ko'ngil aynishini ishonchli belgilardan biri deb atab bo'lmaydi. Chunki bu alomat oshqozon, ichak, yurak tomiri va markaziy asab tizimi kasalliklariga ham xosdir. Faqat boshqa alomatlar bilan birgalikda qayd qilinganda homiladorlikka ishora etishi mumkin. Emizish davrida. Agar onada emizikli chaqaloq bo'lsa, u holda quyidagi belgilar yangi homiladorlik to'g'risida xabar berishi mumkin. Ona sutining sifat ko'rsatkichlari o'zgarishi. Homiladorlik paytida gormonal fonning o'zgarishi ona suti sifatiga ta'sir qiladi. Ko'pincha bolalar bunday sutni qabul qilishdan bosh tortishadi. Sut bezlarida sut miqdorining kamayishi. Bolani emizishda noxush tuyg'ular. Bu davrda sut bezlari qattiqlashadi, siynalar dag'allashadi va og'riydi. Ushbu alomatlardan tashqari umumiy holsizlik, uyquchanlik va hissiy tanglik belgilari ham kuzatilishi hollar qayd qilinadi. Homiladorlikning dastlabki kunlarida ushbu belgilar emizuvchi ayollarda biroz farq qilishi mumkin. Tuxum hujayra urug'lantirishidan so'ng bo'linish va embrionga aylanishni boshlaydi. Bundan tashqari tuxum hujayra bachadon naysidan bachadon bo'shlig'iga ko'chib o'tadi va shilliq qavatiga birikadi. Ushbu davr ichida homiladorlik alomatlari kuzatilmasligi ham mumkin. Homiladorlikni erta muddatda aniqlash muhimligi. Har bir ayol homiladorlikni ilk belgilari qanday ekanligini bilishi muhimdir. Buning sabablari quyidagilar bilan bog'liq. Homilaning
patologik bachadondan tashqari shakllanishning yuqori xavfi. Rivojlanishning dastlabki bosqichlarida homilaning genetik kasalliklarini tashxislash imkoniyati. Tabiiy sabablarga ko'ra homiladorlikni to'xtatish imkoniyati. Agar homilador ayolda tug'ishga yo'l qo'ymaydigan surunkali kasalliklari mavjud bo'lsa, abort qilish ayolning salomatligi va hayotini saqlab qolishi mumkin. Erta tashxislash shuningdek Down sindromi kabi genetik patologiyalarni oldini olish imkonini beradi. Birinchi belgilar qachon kuzatiladi? Homiladorlik belgilari tuxum hujayra urug'lantirilgan paytdan boshlab 8-10 kun ichida kuzatilishi mumkin. Ushbu davr organizmning gormonal o'zgarishlarga nisbatan sezgirligiga qarab farqlanadi. Tibbiy amaliyotda ayollar homiladorlikni 5-kunidayoq aniqlash hollari uchragan. Albatta, bu yerda o'z organizmiga diqqat bilan quloq soladigan va hatto eng kichik o'zgarishlarni his qiladigan ayollar haqida gap bormoqda. Homiladorlikning 20-kuniga kelib belgilar aniqroq ko'rinishga ega bo'ladi. Ikkinchi darajali alomatlar. Vaziyatni tasdiqlashga homiladorlikning ikkilamchi belgilari ko'maklashishi mumkin. Ular ayol gormonal fonidagi o'zgarishlarni aks ettiradi. Bunday belgilar ishonchli ma'lumotlarga tenglasha olmaydi, biroq e'tibordan chetda qoldirib bo'lmaydigan darajada ahamiyat tutadi. Bazal haroratning ko'tarilishi. Ayol hayz siklini muntazam kuzatib turganda, u bazal ya'ni tinch holatida uyqu vaqtida ertalab haroratning 37 darajagacha ko'tarilishini aniqlashi mumkin. Ushbu ko'rsatkichning o'zgarishi progesteronning yuqori darajasi bilan tushuntiriladi. Chanoq sohasidagi og'irlik hissi. Urug'lantirish holatida tos a'zolarining qon ta'minotida o'zgarishlar sodir bo'ladi. Buning oqibatida ayol og'irlik va siqish hissini sezishi mumkin. Kichik chanoqda qon aylanishining kuchayishi tufayli o'tirgan holatda noqulaylik hissi yuzaga kelishi ham mumkin. Asab tizimida o'zgarishlar. Charchoq hissi ko'pincha asabiy, taranglik va uyqusizlik bilan almashib turadi. Bo'lajak onalarning uyquga ketishi qiyin kechishi mumkin. Gormonal fonning o'zgarishi tufayli ayollarda bosh og'rig'i, to'satdan yuz beradigan ruhiy tushkunlik yoki emotsional beqarorlik kuzatilishi xalqaro qayd etilgan. Qorin pastki qismi, dumg'azada og'riqlar. Ushbu alomat ektopik homiladorlik yoki bola tushishi shakllanishida o'zini namoyon qilishi mumkin. Agar homiladorlikning boshlanishi o'z-o'zidan to'xtasa, qorinning pastki sohasida og'riq sindromi va qindan qon ketishi seziladi. Urug'lantirish boshlanishi bilan dumg'aza mintaqasida tortuvchi og'riq bo'lishi mumkin. Bundan tashqari bu alomat buyrak kasalligiga ham ishora bo'lib xizmat qiladi. Bachadon bo'shlig'idagi mahalliy o'zgarishlar sanchish hissini keltirib chiqarishi mumkin, biroq bu har doim ham kuzatilmaydi. Hid bilishning kuchayishi. Agar ayol oldinlari ba'zi hidlarga e'tibor bermagan bo'lsa, homiladorlik paytida boshlab ulardan nafratlanishi mumkin. Xuddi shu narsa ba'zi mahsulotlarning ta'miga nisbatan ham kuzatiladi. Implantatsion qon ketish. Homiladorlikning dastlabki bosqichlarida ayol qinidan qonli ajralmalar ajralib turishi mumkin. Bu bachadon devoriga urug'lantirilgan tuxumning birikishini ko'rsatadi. Hazm qilish buzilishlari. Homiladorlikning ikkilamchi belgilari sifatida qusish, qabziyat, ya'ni ich qotish yoki diareya, ya'ni ich ketishi, kekirish namoyon bo'lishi mumkin. Gormonlar miqdorining oshishi ichak muskullarining bo'shashib qolishiga hissa qo'shadi. Natijada meteorizm kuzatiladi. Tana vaznining o'zgarishi. Homiladorlikda organizm rivojlanayotgan homilani zarur oziq moddalari bilan ta'minlashga intilganida ayol tana vaznining ortishi qayd etilishi mumkin. Modda almashinuvi jarayonlarining tezlashishi ishtahaning oshishiga olib keladi. Yuzdagi o'zgarishlar. Agar ayol ilgari teri bilan bog'liq muammolarni boshdan kechirmagan bo'lsa, homiladorlik paytida yuz sohasida akne, ya'ni husnbuzar paydo bo'lishi mumkin. Gormonal fonning o'zgarishi shuningdek qon tomirlarining tonusiga ta'sir qilib, ularni kengayishiga moyil qilib qo'yadi. Natijada yuz qizarishi kuzatiladi. Ko'krakda o'zgarishlar. Urug'lantirishidan boshlab ayol tanasi chaqaloqni emizish uchun tayyorlana boshlaydi. Xarakterli venus naqshlarining paydo bo'lishi sut bezlarini laktatsiya, ya'ni emizish uchun tayyorlanishini nazarda tutadi. Bundan tashqari siyna atrofidagi terining qorayishi emizish uchun tayyorgarlikning yana bir alomatidir.
qorinning oq chizig'i, pigmentatsiyaning o'zgarishi. Homilador ayollarda xarakterli pigmentlar, ya'ni yo'lakcha hosil bo'ladi. U kindikdan cho suyagining yuqori qismigacha cho'ziladi. Salomatlikning boshqa o'zgarishlari. Agar ayol homiladorlikdan oldin gemoroy kasalligiga chalingan bo'lsa, endida kasallik o'zgarilishi mumkin. Tanada suyuqlik ushlanib qolishi oqibatida yuz, qo'l va oyoqlarda shishlar rivojlanishi kuzatiladi. Modda almashinuvidagi o'zgarishlar tufayli oyoq mushaklarining tortishishi qayd qilinadi. Bo'lajak onalar qon bosimi oshishiga moyil bo'lishadi. Ammo bu ko'rsatkichlarning pasayishi ham ko'rsatkich sifatida xizmat qilishi mumkin. Homiladorlik ba'zi muammolarsiz davom etishi uchun ayol tanasida immunitetning pasayishi yuz beradi. Tez-tez shamollash va o'rve hollari ham homiladorlik alomati sifatida xizmat qilishi mumkin. Mahalliy immunitetning pasayishi natijasida kandidoz kabi zamburug'li kasallik rivojlanishi mumkin. Gormonal o'zgarishlar isitma va varajja qilishga sabab bo'la oladi. Tibbiy amaliyotda rangli homiladorlik kabi tushuncha mavjud. Bu homilador ayol urug'lantirish sodir bo'lganidan keyin ham odatiy hayz ko'rishga duch kelishi degani. Ushbu hodisa homiladorlik boshlangan kundan hisoban 3-4 oy davom etishi mumkin. Hayz kelishi homila tushib qolishi xavfini keltirib chiqaradigan bachadondan qon ketishi bilan bog'liq emas. Bu davrda og'riq sindromining pasayishi yoki kuchayishi, shuningdek qon ketishining kamayishi kuzatiladi. Biroq bu bachadondan tashqari homiladorlik yoki bachadondan qon ketishi kabi xavfli patologiyalarning alomatiga o'xshash bo'lganligi bois ginekologga tashrif buyurish tavsiya etiladi.